Oltinko‘l tumanida prokuror kubogi uchun milliy kurashimiz bo'yicha turli yosh toifalari ishtirokida musobaqalar o'tkazildi. Viloyat chempionatida shahar va tumanlardan kelgan 200 ga yaqin yosh polvonlar o'z mahoratlarini namoyish qildilar. Mamlakatimizda jismoniy tarbiya va sportni ommaviylashtirish ishlari yangi bosqichga ko'tarildi. Sportni, ayniqsa milliy kurashni rivojlantirishga qaratilayotgan doimiy e'tibor tufayli yangi iste'dodlar, mahoratli sportchilar yetishib chiqmoqda. Buni gilamda kuch sinashayotgan ushbu yoshlarning shijoatidan, o'ziga bo'lgan mustahkam ishonchidan ham anglash mumkin. 5 ta vazn toifasida musobaqalar o'tkazildi. Yoshlar o'rtasida 50, 55, 60 kg vazn toifasida, kattalar o'rtasida 2 ta vazn toifasida 65 hamda 81 kg vazn toifasida bellashuvlar o'tkazildi. Juda ham shiddatli, bolalar juda ham chanqoq, kurashga bo'lgan ularda mehri, qiziqishi juda ham boshqacha bo'ldi. Hattoki mana jahon chempioni bo'lgan sportchilarimiz bilan ham teng-teng olishuvlarni guvohi bo'ldik bugungi musobaqamizda. Polvonning maqsadi raqib kuragini yerga tekizish. Bunda albatta sportchidan chaqqonlik bilan birga mustahkam iroda, o'ziga bo'lgan ishonch ham talab etiladi. Bu kabi musobaqalar esa yosh polvonlarning kuchli bo'lib shakllanishiga xizmat qiladi. Taqdirlash marosimida ushbu jihatlar haqida so'z borar ekan, bunday musobaqalar muntazam tashkil etilishi ta'kidlandi. Musobaqada 65 kg vazn toifasida gilamga tushdim va faxrli birinchi o'rinni egalladim. Raqiblarim ham juda kuchli edi, lekin ammo finalga chiqib, finaldagi raqibim ham yutishga muvaffaq bo'ldi. Boshqa musobaqalar jahon arenalarida ham faxrli birinchi o'rinni olib, yurtimiz bayrog'ini balandlar ko'tarishga harakat qilaman. Yakunda har bir vazn toifasi bo'yicha g'oliblar e'lon qilinib, ularga viloyat prokurori va tuman hokimi tomonidan sovrinlar topshirildi.